Rag'batlantiryapsiz. Eshik haligi nima deydi, bir kun ham tag ko'rinib qoladi. Davlat yelkasiga minib olib pul bersa ashula aytamiz, bermasa ashula aytmaymiz emas. Yaxshi konsert bo'lsa, yaxshi konsert bo'lsa boradi xalq. Xalqni halidan beri unaqa deyapmiz, bunaqa deyapmiz. Man ham konsert beryapman. Man majbur qilib metrolarda to'xtatib odam haydab kirayotganim yo'q. Mana ko'rib bilib turibsizlar-ku. Ko'pchilik kelib bilet so'rab kelgansizlar, пригласительно so'rab kirasizlar, kirasizlar. Oilalaringiz jo'natasizlar. Когда хороший концерт, когда есть цель. Biz hammamiz xohlaymiz. Masalan, deylik, ana o'sha xalq borishini, xalq pulini ayamaydi san'atga. Men buni aniq bilaman. Xalqimizcha mani yomon ko'rgan deganni ham bor, yosh, men turibdi odamni deb qolganini hammasini aylamayman. To'g'risini aytadigan bo'lsam, farosati ancha o'sgan hozir xalqimiz. Oldingidaqa ko'r-ko'rona bormaydi, bu boshqa masala. Hozir biz hammamiz nima deydi, san'atkorlar nima bo'lishimizdan qat'iy nazar o'sha ustoz shogird an'anasida baland parvoz aytilgani aslida yoshlar ham keladi, man sizga o'shanga ham aytib qo'yishim kerak, bilishingiz kerak. Ustozlar ham bermaydi emas, beradi yordamini so'rasa. Siz duo bering, men ertaga to'yga chiqib ketyapman deydi. Mana shu xalq artisti va umuman o'ziga bo'lgan ehtirom, e'tibori kamdan kam uchraydi Yulduzxon. Shuning uchun man har safar yangi-yangi ijodlar, yangi-yangi mana o'zingiz aytganingizdek manga kelmaydi degan hech kimga hech kim kelmaydi agar mehnat qilmasa. Ijodga keladi. Ijodga, namunaga keladi. Shuning uchun qiyin zamonda yashayapmiz. Lekin shu qiyin zamonda yaxshi xirralarini topib, biz birlashib natijaga erishyapmiz. Shuning uchun mana aytgan hamma gaplaringizni tagida bir narsa borki, albatta hammaga ham O'zbekistonda hozirgi muvaffaqiyati yoqmaydi. Albatta bitta narsani to'g'ri bilishimiz kerak. Mana sizlarga men ochiqcha aytmoqchiman. Juda katta muammolarimiz bor. Bitta oilada qancha muammo bor. Lekin davlatchilikni qurib, mana shu davlatchilikda hammaga munosib bo'lib, tinchlikda, osoyishtalikda yurish bu azob desak to'g'ri bo'ladi. Bu azob. Shuning uchun mana shu ijodingizdagi hozir qirralari Yulduz Usmonovani xalqni yaxshi ko'rishi va xalq Yulduz Usmonovani yaxshi ko'rishi bejiz emas. Buni tagida sizni misolingizda hamma mehnat qilsa konsert ham bo'ladi, kino ham bo'ladi, natija ham bo'ladi, odamlar ham rozi bo'ladi. Ishlaringizda muvaffaqiyat.